Assalomu alaykum. Hozir masalaga mana bu xonani qanday remont qilingani va remontiga qancha pul sarflangani, o'sha sarflangan pulga qanday materiallar olinganini aytib o'taman. Dollar hisobida aytadigan bo'lsam, $260 material olingan. Devorlariga jitka boy 52 kvadrat chiqadi devorlari. 52 kvadratga 5 qop maroshni sletdi. Jitka boy olingan. Qopiga 15 kvadrat deb yozilgan, lekin 15 kvadratga 7 qazish qiyin. Shuning uchun 5 qop olingan. Katalogi MDFdan bo'lgan. Reka, galagan lampalar, lyustra, goloklari, kleskoba, poli, oynalari oldin qo'yilgan. Mana bu yerda eshik ham olingan, o'sha pulning ichida. Pechka qurib qo'yilgan, havo sovuq bo'lganligi uchun tezroq qurish uchun. Kanalimizga obuna bo'lib qo'ying, yana biz boshqa remontlarni aytib o'tishga harakat qilamiz kelasi videoda.